Good morning qarindoshlar. Erta tongdan sizlarga shunaqangi yangilik aytmoqchiman qarindoshlar. Bu yangilik eshitganingizdan keyin kun davomida kayfiyatingizlar ming bo'lib yuradi. Mana shu qo'limdagi moshnish deydigan jenevar kapuchinatorimiz ikki xil nasadkasi bor. Bitta kapuchinator nasadkasi bor, bitta mikser nasadkasi bor. Bir marta yaxshilab zaryadkaga qo'yadigan bo'lsanglar, bir hafta mana-man deb ishlab beradigan kapuchinatorimiz skidkaga tushdi. Nafaqat bu kapuchinatorimiz, balkim chin bozor do'konimizdagi juda ham ko'plab mahsulotlar dahshat skidkaga tushgan. Uzun marketning tug'ilgan kuni munosabati bilan men hozir ishlab turgan kapuchinatorni atigi 75 ming so'mga sotib olsanglar bo'ladi. Do'konimizda 55 ming so'mdan sotilayotgan mana bunaqa silikonlik perexvatga atigi 27 ming so'm qarindoshlar. Do'konimizda 75 ming so'mdan sotilayotgan 3 tali matroshkalarimizning narxi atigi 45 ming so'mdan. Juda ham ko'plab mahsulotlarimizga 50%dan 70%gacha skidka ketyapti qarindoshlar. Bular narxini qarasanglarchi. Mana bu marojniy qoliplarimizning narxi 55 ming so'mdan edi. Hozir skidkada atigi 27 ming so'mdan sotib olsanglar bo'ladi. 27 ming so'm. Xamir qorish uchun silikonni narxini aytmaysizlarmi qarindoshlar? 75 ming so'mdan sotilgan. Hozir skidkada atigi 45 ming so'mga sotib olsanglar bo'ladi. O'zining narxi 42 ming so'm bo'lgan muz qoliplarimiz narxi atigi 19 ming so'm. Do'konimizda 100 ming so'mdan sotilgan 3 tali taxtakachlarni atigi 69 ming so'mga sotib olsanglar bo'ladi. 3 ta taxtakach 69 ming so'm. 100 ming so'mdan sotilgan mana bunaqa chiroyli salatnitsalarni hozir skidkada 66 ming, atigi 66 ming so'mga sotib olsanglar bo'ladi. Bularning chiroyligini qaranglar. Aytaman qarindoshlar, juda ham katta va zo'r skidkada bo'lgan qarindoshlar, tez kirib zakaz qila olmasanglar, bittada bum etib sotib tugatib tashlaymiz. Zoom marketdan qanaqa zakaz qilishni o'rgataman. Poyskaga kirasizlar, chin bozor deb yozasizlar va mirinchida turgan chin bozor logotipini ustiga bosasizlar. What?